Ularni qilgan muomalasini ko'rib juda ham xafa bo'lib ketganman. Registraturada o'tirgan ayol oyimlarga qarab, "Qizingiz isterichka, sizga erkaklik qavatdi. Hozir yaxshi o'tiruvdi, muomala suhbatlashib" degan. Meda qotdi, sizga jon kuydirmaydi, kutmanglar. Qon ketganini qayerdan bilib olasiz dedim. Uzi qilaylik desam, bizada uzi yo'q dedi. Bola dedi, tug'ilganda o'lik tug'ildi dedi. Sabab dedim. İçide olup kalan ekan dedi. Dedim, qanaqasiga olup qoladi ichida dedi. Nimadan nobud bo'ldi go'dak? İki qatligida shamollash o'tkazgan, ko'p ugroza bo'lgan. Bu ma'lumotlar g'irt bo'xtan g'irt yolg'on. Nima qilyapsizlar, men odamman, bunaqa xo'rlamanglar dedim. Qarasam qo'lida qip-qizil narsa qon bo'lib turadi. To'g'ri qilyapsizlar, adolat uchun kurashayotgan. Menga o'xshaganlar ko'paymasin deyman. Mana peshonasida rana. Bular qaytdan keldi, ikki qat ayolga. Tashxis qo'ya olmasa, odamlarni o'ldirib qo'yversa, yopilib qolsin, o'sha bolnitsaga hech kim bormay qolsin unda. Assalomu alaykum. Siz Zarb talk-shousini tomosha qilyapsiz. Har doimgidek eng zarbli hamda muammoli mavzularni olib chiqishga harakat qilamiz. Bugungi ko'rsatuvimizning mavzusini qaysidir ma'noda ta'sirli mavzu desak bo'ladi. Onalik bu baxt, farzand shirin ne'mat ekanligini barchamiz yaxshi bilamiz. Ammo taqdir taqozosi bilan bunday shirin ne'mat hammaga ham nasib qilmas ekan. Bugungi ko'rsatuvimizning qahramonini keling studiyamizga taklif qilsak, ularning murojaatlarini eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Qahramonimiz Iroda Davlatova 29 yoshdalar Toshkent shahridan. Qolgan ma'lumotlarni esa o'zlardan eshitamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Vaziyatimizga adolat istab keldik. O'tgan yili may oyi 12-chi sanasida 33-34 haftali homiladordim. Ko'rikka boradigan oyim bilan o'sha kuni ertalab soat 11-12 atrofida bu ko'rigimiz poliklinika shifokorimiz tomonidan tayinlangan edi, ya'ni rejali asosida edi. O'zida ko'rikdan o'tganimizda bola yaxshi rivojlanishi, bosh yanog'i, o'pka, yurak hamma joylari yaxshi edi. Soat 4 lik yaqin oyimlar meni uyimdan ishlariga chiqib ketganda, taxminan soat kechki 5 lar atrofida xolodilnikda turgan shu kilka mahsuloti, konserva baliq mahsulotini iste'mol qilgim kelgan. Uni iste'mol qilganman. Kim oradan ko'p vaqt o'tmagan shu 1.5-1 soat atrofida ko'ngil aynish, behuzurlik, oshqozonda qattiq og'riqlar, sanchiqlar, bosh og'rig'i qayt qilish boshlangan. Bu hammasi mana shu ichki ketishlar boshlangani, buni hammasidan bildimki, men ovqatdan zaharlandim. Chunki alomatlar shuni taqozo qilib ko'rsatib turgan edi. Xo'jayinimlar ishdan keldilar, meni ahvolimni ko'rdilar. Men endi o'zim kelib qolaman deb yurdim, suv ichdim, birpas dam olay dedim, o'tib ketardi, chunki oshqozonimda xuddi nimadir tiqilib qolganday bo'ldi. Keyin zudlik bilan xo'jayinim tez yordam shifokorlariga telefon qilib, tez yordam chaqirtirdilar. Meni dastlabki ko'rikdan o'tkazib, mashinaga yuklashdi, lekin ular aytishdiki, ikki qat ekansiz, homilador ayollarni bizga tez yordam ko'rsatishdan avval doimo tug'ruxonaga yo'naltiramiz, chunki u yerda kerakli muolajalar, kerakli hamma narsalar shifokorlar tomonidan qilinadi deb. Shu bilan tez yordamda birpasda Toshkent shahar 5-sinf tug'ruxonasiga yetib bordik. Mani yashash manzilim bo'yicha u yerga yetkazib borishdi. Keyin kirganimni bilaman, shu foye to'g'rida mani kutib olishdi doktorlar, shifokorlar. Stulchikka o'tkazishdi, ahvolim juda og'ir edi, boshlarim aylanib, ichlarim behuzur bo'lib, qornim dam bo'lgan edi. Barcha shikoyatlarimni ularga to'g'ri tushuntirdim, lekin ishonasizmi, ularni qilgan muomalasini ko'rib juda ham xafa bo'lib ketganman. Ikki qat holimda ahvolimni ko'rib turgan, xuddi bemalol o'tirib olib, kimsansan, nima bo'ldi senga? Umuman odamgarchilik, bir qayg'u, bir shunday iroda, shunday holatni ko'rib turib ham boshqa tug'ruxonaga murojaat qilishni xohlamadingizmi? Qildik, qilmoqchi bo'ldik. Bu keyinchalik yuz berdi. U ahvolimni ko'rib, lekin reagirit qilmadilar-da, o'zlari so'roq-savol qilib, yozib o'tiraverdilar. Men bu ahvol tez yordam olib kelgan bo'lsa, mayli yordam berishar deb o'tiraverdim. Orada oyimlar kirib keldilar tug'ruxonaga. Oyimni ko'rdim, oyimni quchoqlab olganman, chunki ahvolim juda yomon edi. Lekin oyimga men quchoqlab talpinganimni o'tdagi registraturada o'tirgan ayol oyimlarga qarab, "Qizingiz isterichka, sizga erkaklik qavatdi. Hozir yaxshi o'tiruvdi, muomala suhbatlashib" degan.
Ben indemedim. Oycan, ben şuna karışma yaptı dünyanın esimde. Çünkü dert geçim onamadı. Oymam ettilikin, bolam ahali yaman, kareyle dip ulagi çünçe bergenle. Lekin ula hareketem kılışmadı. Doğrusunu eytemem. Hareketem kılışmadı. Ki oym yana nima bilen, hayacan bilen gapirip çüntürgenleri de. Ki bana şu katalkaya utkızıp, korukya dastlabki korukilege ap kırışı başlaştı ki. Hiç kanaka su keçişle, bir dertle yoktu. Yoktu, bana ukol kılıştı yan başımge. Kim ukol kıganını koramayı koyan ben yan başımge. Lekin oyum uçtu bugünle. Uzunu taşa uğradığın o halatdaydı. Ki doktorla etti ki, bir de kogosçaga doğrulanı yaz verdi de, bana opkeliyle dedi. Ki oğum yugurup gettiler. Onu opke verişkenden ki, yanıdaki palataya opkırıp, bunu korek kılıştı. Kim bir de ukol kılıştı. Ben soradım, ne ukol dedim. Desem deksametazon dedi, bolanın upkasını açış için dedi. Hop dedim, tabletka verdi. İki de kiçkine kiçkine tilini tagge taşaşke. Dedim, ne tabletka dedim. Desem, roda astanavlivayışı dedi. Hozi dedi, atravlenye bo'lgan bo'lsa dedi. Atravlenye dedi, tug'ruq qop ketadi dedi. Shuning uchun dedi, tug'ruq to'xtatishimiz kerak dedi. Hop dedik. Keyin bitta shifokor shunda katalkaga o'tirgizdi da, bizga dedi kesirva qilamiz dedi. Men dedim, nimaga kesirvaga dedim. Bu dedim atravlen bilan keldik-ku dedim. Yo, kesirva qilmasak bo'lmaydi, ichidan qon ketgan bo'lishi mumkin dedim. Xo'p dedim. Davay dedim, o'zi qilaylik bo'lmasa dedim, qon ketganini qayerdan bilyapsiz dedim. O'zi qilaylik desam, bizda o'zi yo'q dedi. Nohotki Toshkent shaharda kechki payt soat 9:00 o'zi ishlamaydi. Bolnitsa, poliklinika emas, bolnitsa. Tug'ruq kompleksi. Bo'pti dedim. Men dedim, sizlar doktorsizlar dedim. Sizlar bilasizlar nima qilishni dedim. Mayli dedim. Shu bilan olib kirib ketdi. 5 minut, 10 minutdan keyin doktor qaytib chiqdi-da. Etki yo dedi, kesirva qilmaymiz dedi. Qizingiz isterichka dedi, siz yoningizda erkaklik qildi dedi. Hozir bir yaxshi dedi, davleniyasi 120 ga 80 o'tiribdi palatada dedi. Hayron bo'ldim. Orqadan yugurib o'tib oynadan qaradim. Qarasam ahvoli undan ham og'irlashgan, tabletkadan keyin oyi dedi, men hojatga chiqmoqchiman dedi, bitta hojatxona yo'q ekan dedi. Yana keldim, dedim, iltimos dedim, u bu narsa qilib beringlar dedim, hojatga chiqmoqchi dedim. Oxiri keyin Latok nimadir olib kirib berishgan, hojatga borgan. Buni orasida aytdimki, dedim, bir narsa qilaylik dedim. Nima olib kelib beray, qanaqa tabletka, qanaqa dori darmon eting, men olib kelib beray dedim. Men nimadir olib kelay dedim. O'zim bilmayman, qanaqa nima ichish kerak, nima qilish kerakini. Qo'lini shundoq qildi dedim. Mayli, ispomiz ham olib kela qoling dedi. Bo'ldi. Shu bilan ispomiz ham olib keldik. Olib kirib berishgan, uchtani srazi ichgan, sal ahvoli yaxshilangan. Bu orasida soat 10 dan ertalab 4 gacha palataga qanaqadir apparat olib kirishdi. O'ziga o'xshagan monitorlik qo'yishadi qorniga, bolaning yuragi tuk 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 urib turibdi. Men ham o'sha monitordan deraza ortidan qarab turibman, ko'rib turibman bolaning yuragi urganini. Xo'p dedik, qarasak qaramayapti, dedim ki, men dedim boshqa bolnitsaga olib ketaman dedim. Bu dedim, sizlar qaramayapsizlar dedim. Desam ki, nyet dedi, не довезете dedi. Dedim, как не довезем, что случилось dedim, почему не довезем dedim. Скорую вызовем да сейчас dedim, мы увезем dedim, другую больницу dedim. Desam, нет, не довезете dedi. Hayron bo'ldim, tushunmayapman nima bo'lganini. Xo'p, patsient bordi, doktorlar ko'rdi, ko'rgandan keyin mundoq chiqib yonidagilar borganlar bilan gaplashmaydimi? Etmaydimi? O qizing ahvoli mana bu, mana bu. Mamdaqa bo'pti. Davay mamdaq qilaylik demaydimi? Zo'rg'a 2 marta chaqirdim. Shu bilan soat 10 dan 4 gacha yuragini 4 marta, 5 marta o'lchashdi. Yurak urib turibdi bolaniki. 6 yarimlarda yana derazadan bordim orqaga. Qarasam uje doktorlar turibdi. Davay davay kuchan kuchan bo'lmasa bolang o'lib qoladi deb ana qilishdi. Yana qaytib keldim. Aytdimki, yaxshi xabar eshitaman degan niyatda priyomniga keldim. Hech kimdan xabar yo'q. O'tirgan medsestradan aytdimki, nima bo'ldi? Menga bir narsa deylar, aytinglar, nima bo'ldi? Ahvoli qanaqa? Men kira desam qo'yishmaydi. Doktorlar chiqadi etadi. Oxir soat 10-11 atrofida doktorlar aytdiki, ordinatorskiyga o'tinglar dedi. O'tdik. O'tsak 5-6 doktor kelishdi. Nima deyishdi bilasizmi?
Bola dedi, tug'ilganda o'lik tug'ildi dedi. Sabab dedim. İçide o'lib qolgan ekan dedi. Dedim, qanaqasiga o'lib qoladi ichida dedim. Biz dedim, Doppler qilganmiz o'sha kuni dedim. Kechasi dedim, yuragini 3-4 marta, 5-6 marta o'lchadinglar, o'zingizlar ko'rdinglar dedim. Qanaqasiga o'ladi dedim. Desam shunaqa bo'pti, biz dedi, yurak urishi, bolani yurak urishi deb o'ylasak dedi. Bu dedi onani qon tomirini urishi ekan dedi. Qanaqa shifokor ki bu yurak urish bilan dedim. Ona bilan bolanikini ajratish mumkinmi? Mayli bola xo'p dedi. Endi mayli dedim peshonasi shu ekan deb o'tirsam menga yana bitta udar. Kuchli qon ketdi. Bachadonni ham olib tashading dedi. Qizingiz ahvoli 50-50 dedi. 2 litr 600 gram qon yo'qotgan dedi. 2 litr 600 gram qon yo'qotgan. Unga ham ko'nib turdim. Oxiri qizim aytdiki, o'zi palataga chiqdi, reanimatsiyadan palataga chiqdi. Oyi dedi. Bula dedi, men nimadir qilishgan dedi. Dedim, nima qilishgan bo'lishi mumkin? Nima podozreniyang bor desam, reanimatsiya bosh shifokori dedi. Ko'zim yumuq hali narkozda deb o'ylashdi mana dedi. Smotri, какая красивая девушка. Ты что наделала? Ты с какой головой это сделала? Deb urushdi dedi. Sabab nimaga urushdi? Odamlar dedim, mashinani ichida, eshak aravada, ko'chada tug'adi dedim. Sizlarni qo'linglarga olib kelib topshirgan qizimni dedim. Nahot shu ahvolga soldinglar dedim. Siz boshqa shifokorlar bilan maslahatlashganingizda o'sha kesri va qilinganda farzand tirik qolarmidi? Qanday tashxis berishgan? Qizim homiladorligida 26 haftaligida pupavinada kista obnorujit qilishdi. Biz hamma joyga bordik, akusherstva ginekologiyaga bordik, tekshirdik, ko'p joylarga bordik, ko'p ginekologdan maslahat oldik. Aytishdiki, bu dedi, pupoka tepasida dedi, ustida, ichida emas. Ichida bo'lganda xavfli bo'lardi dedi. Qon o'tishi, oziqlanishi xavfli bo'lardi dedi. Bu tepasi dedi, bu musor buni tashlab oladi dedi. Bu bolaga qanaqa qilmaydi, xalaqit bermaydi dedi. Hech narsa qilmaydi deyishdi. Biz ham bamayli xotir yurdik. Hozir qancha miqdorda qon yo'qotilgan dedingiz? 2 litr 600 gram. 2 litr 600 ml juda katta qon yo'qotish hisoblanadi. Ahvollari juda ham jiddiy bo'lgan o'sha paytda qog'oz gaplari bo'yicha, demak, massiv qon ketishi bo'lgan va shu sababli bachadon ekstirpatsiyasi qilingan bo'lishi kerak. Sizga hozir ularning hujjatlari kerak, tanishib chiqishingiz uchun. Ha, albatta. Keling, tanishib chiqishingiz uchun men shu hujjatlarni sizga topshiraman. Biz studiyamizga aynan shifokorimizni taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. O'zingizni tanishtirasiz? Marhamat. Men 5-chi santorug kompleksi bosh shifokor muavini Asatullayeva Nilufar Abdulhakovnaman. Bularni yaxshi taniysiz? Da, da, da. Bular bizda o'tgan yil. Kadr ortida bo'lgan voqeani eshitdingiz, umuman hayotda ham bilasiz nima bo'lganini. Siz nima deb javob bera olasiz? Hamma shifoxonada, qabulxonaning yonida xona qilingandi, o'shatga kravatlar qo'yilgan, shutib kelgan bemor o'shatda kuzatuvda bo'ladi. Agar o'sha kuzatuv davomida, mana bular ham ichlari surib, qusib kelganlar, belori, qorin og'ri bilan. O'sha kuzatuvda bo'lganlarida bularni og'rilari kuchayotganiga, buni dardligini bilib, ko'rib, rodzalga olib kirishgan. Ana o'sha yerda ko'ynilari aylangani uchun metoklopramid qilishgan, yonboshiga qilgan ukollari. Qani o'sha registratsiya qilingan kitob qani? Kitobda lekin hech narsa yo'q-ku, o'sha qilingan lekin. Anketa ochiladi unga. Anketa ochilgan. Shifokorlarni aybi bilan farzand nobud bo'ldimi? Yo, doktorlarimizni bizani chaqirishganida tushuntirishganligi bo'yicha bizda ikkita apparat bo'ladi, stetoskop va manualni ilg'ishlat. Ana o'sha stetoskopda bolani yuragini urishini topish olmaganiga o'sha apparat olib kirishdi deyshti, ana o'sha. U apparat lekin faqat bolani yurak urishi emas. O'sha apparatni qo'ygan, datchikni qo'ygan joydan pastgacha bo'lgan hamma qon tomirlarini urishini yozadi. O'shaning uchun puls bilan bir xil bo'lgani uchun bu bolaning yurak urishi emas deyshgan. Lekin bular doktorlarning aytgani bo'yicha aytaman de. Bular kunduz-kuni o'zidagi tushishganini, yurak urishi bor bo'lganiga juda qattiq ishonishgan. Yo, u qanday shifokor bo'lishi kerakki, qon tomirini urish bilan farzandning yurakni urishini ajrata olmasa. U qanaqa shifokor? Aytaman, u ajratgan-ku. U aytgan bu pulsi bilan bir xil
Bu onanın pulsi bilan bir xil deb. Onanın pulsiga nisbatan tezroq bo'ladi bolaning yuraverishi. Ajratish oson bo'ladi. Oson bo'ladi. Nima sababdan bo'lmasa menga buni aytdiki, bizda dedi yurak bolaning yurak urishi deb o'ylasak, u dedi onani qon tomirini tovushi ekan dedi. Savol mumkinmi doktorimizga opa, sizlarning klinikalaringizda tug'ruq qacha ayollar skriningdan o'tkazilmaydimi? Klinikada o'tkazilmaydi, poliklinikalarda skrining. Bu onalik va bu mayli skriningslarda qilinmasin, tug'ruqxonaga. Klinikada uzi apparat yo'qmi? Uzi apparati bor. Uzi apparatida doktor bir stavkada kunduz kuni ishlaydi. Qarang opa, bu yerda insonni hayot haqida ketyapti-da, stavka haqida emas. Niyat gap stavkada. Yo'q, baribir ularning fikrlariga qo'shilaman. Tug'dirishdan oldin uzi degan narsalar bor. Bola farzandni tekshirish degan narsalar bor. Uzi bu qo'shimcha tekshiruv hisoblanadi. O'sha doktor 6 yil institutda o'qigan, 1 yil shu kasbi bo'yicha o'qigan. O'sha uzi apparatsiz, o'sha manualni Doppler bilan bolaning yurak urishi bilan o'zining qon tomirini yurak urishini farqiga boradi. O'shaning uchun o'zida apparati kechasi bo'lmasa ham o'sha farqiga boradi. Timbo'li hozir bizada hamma to'g'rixonalarga bizada ham xuddi shunaqa manualni Doppler berilgan. Mana aytdilar olib kirish deb. Ana o'shani qo'yganda o'zini pulsi bilan solishtirishadi. Ayolli pulsi bilan bir xil bo'lsa, bu bolaning yurak urishi yo'q degani. 9 dan keyin o'zi ishlamas ekan, tashxis qo'ya olmasa, odamlarni o'ldirib qo'yversa, yopilib qolsin, o'sha bolnitsaga hech kim bormay qolsin unda. Meditsinada juda ham ko'p kuzatiladigan narsa bor, professionalni vgarania deyiladi, ya'ni kuyish deyiladi. Doimiy har kuni bitta ishda ishlab o'tirgan odam umuman sovib ketadi ishxonasiga, ayniqsa o'zini nima deydi, kasbini ustasi bo'lmasa. Bular odamlarga muammo bilan kelyapti. Bola bilan tug'ish bunga qiziq emas. Sabab bu kuyish uje o'z ishidan charchash degan. Ya'ni u yengillik yo'q, doimiy bir xil narsa, har kuni ko'rib meda qotib ketadi. O'zbekcha qilib aytganda, meda qotdi, sizga jon kuydirmaydi, kutmanglar. Siz uchun kuyib pishmaydi, lekin Gippokrat qasamiyati bor. Men o'zim ham medikman. Gippokrat qasamiyatini qasam qilgan ichganlar har bir joyda birinchi galda shirin so'z bilan davolash kerak degan. Keyingina harakat qilish kerak degan. Lekin hozirgilar shunaqa bo'lib ketyapti. Ba'zilar, ya'ni hammasi deyolmayman, chunki yaxshi mediklar ham bor, men bilaman buni. No ba'zilar shunaqa bo'lib ketyaptiki, haqiqatdan birinchi bo'lib kelganingizda ko'rinishingizga, usti boshingizga qaraydi. Orqangizga qaraydi, kim bor orqangizdan kelyotgan. Ya'ni yaxshiroq nima qilish kerak? Pulini berish kerak. Ana o'shanda yugurishi mumkin. Bo'lmasam shunchaki befarq, bitta klient keldi, saniki san, yana bir-biriga sansolar bo'ladi. Agar oddiy odam bo'lsa, og'isi kelmaydi, chunki mas'uliyat his qilgisi kelmaydi. Nimadan nobud bo'ldi go'dak? Patolog anatomiya tekshiruvi bo'yicha shu ikki qatligida shamollash o'tkazgan, ko'p ugroza bo'lgan, qon aylanishi birinchi darajada buzilgan, shularning orqasida kelib chiqqan gipoksiyadan bola nobud bo'lgan. Bularni bu ovqatdan zaharlanishi homiladorlik paytingizda shifokorlar ko'rigida muntazam turganmisiz? Albatta, shifokorlar. Lekin bunday muammolar bo'lmagan. Yo'q, umuman. Mana mana shu masala bo'yicha prokuraturada biz juda qattiq qarshilik qildik. Tug'ruqda qatnashgan shifokorim, mana tug'ruqxonada yuritilgan kasallik varaqamga umuman nojoiz ma'lumotlarni, yo'q ma'lumotlarni o'zini aybini yashirish uchun yozgan. Ya'ni u yozganki, men ikki qat homilador paytimda mart oyida shu ugroza bo'lgan ekanman. Shamollash, ORVI, kuchli ORVI'li boshini o'tkazganman va shuni oqibatida bola nobud bo'lgan degan ma'lumotlarni kirg'izgan. Buni o'qidik. Davolangan deb ambulator davolangan deb ham yozgan. Lekin bu ma'lumotlar g'irt bo'xtan g'irt yolg'on. Hozirgi kunda ishlayaptilarmi? U doktorni ishdan bo'shatganmiz o'shanda. Ishdan nima ishdan bo'shatdi? Bekorga qarang opa, o'zingiz gapingiz bilan aytyapsiz-da, hozir bekorga ishdan olmayapsizlar. Ne, deontologiya masalasida bizda 88-chi buyruq bor Minzdravga, o'sha bo'yicha xushmuomalali suhbatda gaplasha bilish, ma'lumot yetkaza bilish, nima deydi, shifokorlik kodeksi degan narsalar kiritilgan shu yerda. Ana o'shalarga rioya qilinmagani uchun o'sha paytda ishdan olindi. Faqat shu uchun ishdan olindi. Da. Men nutritsiologman. Konservadan zaharlanish juda kuchli zaharlanish hisoblanadi. O'zi aslida 90% odam o'lim darajasiga yetadi, o'lib ham qoladi. Juda og'ir narsa konserva homiladorlik paytida o'zi umuman qattiq yeyish kerak emas aslida. Xo'p,
Hozir bular aytayotdilar, shamollash davrida bola nobud bo'lgan deyotdilar. Hozir konserva yeb, atravleniya bo'lib, botulizm orqasidan nobud bo'lganmi yoki shifoxonaga kelishidan oldin ichida o'lib qolgan bo'lganmi? Chunki agar bola ichida o'lib qolgan bo'lgani deydi, konservadan oldin bu og'riq berish kerak edi, holsizlanib, temperatura berish kerak edi. Hozir qaysi u shifoxonada o'ldimi yoki kelishidan oldin o'ldimi o'shani, chunki xuddi o'sha kuni ertalab shifoxonaga borib tekshirtirganmiz, sog'lomaydi bola deyilyapti-da. Men aytdim, iltimos dedim, atravleniya bilan kelganman, menga yordam beringlar dedim, shu muolajalar qilinglar atravleniyaga qarshi. Men aytdim, kilka yodim shunaqa bo'ldim, oshqozonim og'riyapti desam, sen atravleniyagan bo'lsang, nega tez yordam seni tug'ruqxonaga olib keldi dedi. Tez yordamda kelib, meni ahvolim ko'rib, homiladorligimni bilib, bu yoqqa yordam ko'rsatish uchun olib kelishgan desam, sen atravleniya bo'lgan bo'lsang, sen infeksiyonaga borish kerak edi dedi. Bo'ldi, uni infeksiyonaga borishim kerak bo'ldi, menga ruxsat beringlar, men ketdim dedim. Shunda telefonim oldini ketmoqchi bo'ldim. Shunda so'aldi. Qayerga ketasan dedi. Sizlar hozir aytdinglar, men ketishim kerak infeksiyonniga, ular davolayotganman, men boraman desam, kimsan qo'yib yuborar ekan, kimsanga ruxsat bor deb qo'limda turtib, yana kurshatkaga yotqizib ketishdi. Men o'yladim, xo'p, u yoqqa ketishdi, hozir yana balki o'zlari muolaja qo'rqishdimi, chiqib ketmoqchi bo'lganimga muolaja qilgani, o'sha narsani tayyorlagan chiqib ketishdimi deb o'yladim. Yana kutdim, yo'qda, yana ular yo'q. Keyin yana baqirdim, shu ahvolimda, shu bor kuchim bilan baqirdim, bolam uchun, o'zim uchun emas. Keyin yana kirishdi. İkinci men harakat qildim, ikkinchi marta. Men chiqib ketaman desam, ikkalasi barzangidek turib olib, meni itarishdi. Qo'yib yorishmadi. Qizim, kechirasiz. Aynan ey qizim, bolangiz yig'lab tug'ildimi yo yig'lamaganini bildingizmi? Ona sezadida kechirasiz savol uchun. Bolangiz yig'lamaganidan keyinmi? Men esimda bori, bolam tug'ildi, shunda yonidagi turgan o'sha pediatrga berdi, u oppoq plyonkaga o'radi, shunda opajon qaray, shunda yonimdan o'tib 2 daqiqa ham ketmaydi, men bolamni ovozini eshitmoqchi bo'ldim, shunaqa pasimdan og'riq keldi, unaqa og'riq ko'rmaganman, belimni mana shunaqasidan qirsillatib sindirayotgandek bo'ldi, men tepaga sapirib chiqib ketdim, yonimda 2 ta odam turibdi, bittasi erkak kishi, bittasi ayol kishi, qarasam o'sha ginekolog qo'li uzr, ming bor uzr, erkaksizlar, lekin aytaman. Qo'li ichimda o'ynab yuribdi. Shunaqasida men o'sha og'riq ichida nima qilayotganini tushunmadim. Keyin qarab tursam, qo'yib yuboringlar, og'rib ketyapti. Nima qilyapsizlar, men odamman, bunaqa xo'rlamanglar dedim. Shunda bosishdi, ikkita qo'li bilan meni yotqizib qo'yishdi, tekis qilib. Mana shunaqasidan jon xalak qisdi tamoman. Lekin unga qarashmadi. Qiynashdi meni. Keyin sezdim, issiq nimadir chiqdi. Issiqini edi. Qarasam qo'limda qip-qizil narsa qon bo'lib turdi. Keyin men hushimni yo'qotdim. Ana o'shandan keyin hushimni yo'qotdim. Hushimni birinchi marta esimda o'zimga kelib, men bu o'zimni tanib esim kelayotgan paytida men o'zim nafas olamasligimni his qildim. Trubkadan nafas oldim. Nafas olamayman burnimda. Lekin aqlim, miyam ochilgan. Shovqinlar bo'ladi, yuradi odamlar o'tdan-bo'tdan. Qo'limni qimillatmoqchi bo'ldim, qo'l oyog'im boyliq. Bu yerda trubka. Ey xudojon, deb yotibman. Nima bo'ldi? Ikkita sharpa keldi. Vaqt bilmayman, vaqt farqiga bormayman. Ikkita sharpa keldi. Rus tilida gaplashayotgandi. Yonida shifokor turdi. Ovozi dag'alroq, yoshi kattaroq ayolida sezdim. Ikkalasi rus tilida gaplashdi. Haligi yosh kattaroq ayol shifokor oliy tarifaliroq, martabasi banaroqligini sezdim. Smotri dedi, qakay krasivaya devushka dedi. Ты чем думала dedi. Почему так поступила dedi. Кто тебе сказал так сделать dedi. Ты ей жизнь сломала, ты знаешь это dedi. Menga shu gap yetib ortdi. O'zi tukkana opajon, nimaga qon ketib qolgan? Shu optashaganmisizlar bachadonni? Bola tug'ilganidan keyin yo'ldosh tug'iladi. Yo'ldosh tug'ilganida bularda qon ketish, bachadon ataniyasi, ya'ni bachadon bo'shashib, hamma qon tomirlarining ozi katta bo'lganiga ko'p miqdorda qon ketish ro'y bergan. Ko'p miqdorda qon ketganda birinchi navbatda darhol operatsiyaga yugurmaymiz, o'zidan protokollarimiz bor. Protokollar bo'yicha ikkita venasidan qanaqa eritmalar quyilgan, qon tomirlarni to'ldirish uchun fali katetri qo'yilgan, sidiga bor yo'qligini ko'rib turish uchun
matkani massaj qilishgan, yig'ilib olish uchun. Anesteziolog narkoz bergandan keyin matkani ichki tomonidan mushtumini qo'yib massaj qilib ko'rishgan. Ana o'shanda ham qon to'xtay yurmaganiga, matka bo'shashgancha turaverganiga. Shunda krovetina ochilib ketgan demoqchisiz? Da. Ko'p qon yo'qotganlari uchun krovetina ochilib ketib, 2,5 litr, salakam 2 litr 600 gram qon yo'qotishi mumkinmi? Odamda adashmasam 5 litrgacha qon bo'ladi. Hozir savolga aniqlik kiritilaydi. Bachadonni olib tashlash mumkinmi? Qayerda ko'rsatilgan bachadonni olib tashlash? Hayotiga xavf soluvchi holat kelib chiqqan. To'y agarda bachadonni olib tashamaganimizda, u bo'shashib turgan bachadon ichidan qon ketaversa, boshqa to'xtatish yo'li yo'q. O'shaning uchun bachadonni olib tashlab, ularni hayotlarini saqlab qolingan. Nima uchun mana shu olib tashlashdan oldin bizdan rozilik so'ralmadi? Ularni vaqti yo'q birinchidan sizdan rozilik so'rashga. Sinim avvalambor adolat haqiqatdan o'z iqrorini topsin. Adolat uchun kurashib yuribsizlar-da. Qo'rqmasdan odamdan gap so'ziga ham qaramasdan shunga kelgan. To'g'ri qo'yasizlar, adolat uchun kurashayotganingizda. Menga o'xshaganlar ko'paymasin. Dardingizga hamdardman, haqiqatdan qattiq dard azobida yuribsiz, ko'rinib turibdi. Shifokorlarda ayniqsa roddomlarda men ko'p ahamiyat berdim. O'zimni ham farzandlarim dunyoga kelganda qahri qattiqli ayrim shifokorlarda qahri qattiqli paydo bo'lib qolgan. Bo'lajak onalar, dugonalarimni suhbatini eshitganimda ularning asosiy savollari qaysi tug'ruqxonada tug'sam ekan, qaysi biri ko'p pul oladi, qaysi biri kam oladi, bu tug'ruqxonada yaxshi tug'dirarmikan? Bu juda ham ayanchli savollar. Qaysidir tug'ruqxonada ko'proq pul bersangiz, o'sha shifokor sizga hamdard. Hurmatli ekspertlar. Hozirgi paytda vrachlarni ayblash to'g'ri. Birinchi o'chir, men ko'p eshitaman. Menga ham juda ham ko'p keladi. Massiv qon ketishi sal kech baholangan. Men vrachlarni tushunishim mumkin, chunki o'sha paytda massiv qon ketayotganda tasavvur ham qilmaysizlar, qanaqali bachadon qon edi. Shunaqa darajadagi qon ediki, vrach o'zini o'zi ham yo'qotib qo'yishi ham mumkin. O'sha payt shunaqa tez harakat qilishimiz kerakki, bu ayolning hayotini saqlab qolishimiz kerak. Saqlab qolishi bitta yo'li bu bachadonni olib tashlash. Lekin olib tashlashdan oldin bizda bitta protokol bo'yicha перевязка двух парных, трёх парных артерий бор, повздошный бор. Biz uni bog'ligandan keyin kutamiz. Kutgandan keyin massiv qon to'xtaydimi, to'xtamaydimi shunga qaraladi va matka qanaqa ahvoldaligi baholanadi. Bola o'limi to'g'risida patologanatimi xulosasi bor. Bola o'limi 8 soatdan 12 soatgacha tug'ruqdan oldin bo'lgan. Demak, bu bola onani qorni paytida yuragi to'xtargan. To'xtaganda ham bola yoki tromboemboliya bo'lishi mumkin, nutritrobni, DV sindrom bo'lishi mumkin. Bolada massiv qon ketgan bo'lishi mumkin ona qornida. Shu sababdan bola uli bo'lib tug'ilgan. Patologa anatom xulosasi bo'yicha vrach birinchi bo'lib bemori hayotini asrab qolish kerak. Erkaklarda yuragi infarkt bo'lsa o'ladimi? Ayollarda bachadon qon ketsa o'ladi. Bizani yuragimizi bu bachadon. Opa, muomala madaniyati uchun shifokorlar ishdan bo'shatildi dedingiz, to'g'rimi? Shifokor va medsestra. Tashkilotlarda yuristsiz. Prosta kelgan xodimga, odamga, mijozga aytaylik, qattiq gapirib qo'ysa ularga ogohlantiradi, xayfsan beriladi, lekin ishdan haydab yubormaydi-da. Shu o'rinda tug'ruqxona yuristi ham ekspertlarimiz orasida ular shu savolga javob bersinlar. Vrachga nisbatan insoniy chora ko'rilgan boshida. Qo'pol harakati bo'yicha. Bu ayolda mana bu hodisa sodir bo'lishida prokuratura xodimlari kelib, polni to'liq tekshirib o'tkazilgan. Ekspertiza xulosalari hammasi olingan mana. Yo, o'sha muomala madaniyati uchun ishdan bo'shatilganmi yoki boshqa sabab bo'lganmi? Muomala madaniyati bo'yicha qo'pol buzganligi uchun bo'shatilgan. Oldin ham unga hayfsan e'lon qilindi. Hayfsan berilgan oldin. Siz yuristsiz, qarangda. Shifokorlar birdaniga ishdan bo'shanmadi deyapti. Ikki xil gapiryapsizlar. Siz eshiting. Siz intizomiy jazo chorasi, ya'ni ishdan ketgani muomlasi uchun deyapsiz. Bu kishi birdaniga ishdan bo'shamagan, birinchi hayfsan olgan, keyin ishdan bo'shagan deyapsiz. Ikkalangiz ikki xil gapiryapsizlar. Gapimni oxirigacha eshitganingizni qo'ymadingiz gapdirgani. Haqiqatdan ham betta buyruq chiqadi. Qo'pol ravishda buzgani, u oldin hozirgisi undan oldin ham hayfsan olgan, ishtirob ham olgan. Bu holat oldin ham bo'lgan.
Hiç kaysı vrac üyden dejurstvaga çıkayatıp, kaysı bitti onanı tuğut da özünü çalacağın kılıyı, bolasını öldüredip, üyden asınadan çıkmaydı. Tuğrukta nima boladı, bizi bunu bilmiyimiz. Bunu fakat xudo biladi, to'g'risi aytamiz. O'zi oyog'i bilan kelibam, o'lib qolganlar ham bo'lgan. Tushunasizmi? Bu narsani faqat vrachga to'nka vurish kerak emas, faqat tug'ruq kompleksiga to'nka vurish kerak emas. Chunki tug'ruq shunaqa narsaki, biz hamma narsaga tayyor bo'lib turishimiz kerak. Ko'payib ketgan sababini sizga tushuntiraman. Chunki aholida aholi o'zi vaqtida kelmaydi. Mana patronaj jo'natamiz. O'zimizga yuramiz. Masalan, 4 sentam. O'zimizga yuram. Men kirib borganman darje uyiga, bitta xonadonning uyiga kirib borganman. Opajon, keliningizni ko'ringlar. Kelinim chaqqa bormaydi, uyda ishini qilsin. Qarab turibman, oyoqlari shishib ketgan, zo'rg'a yuribdi kelin. Voy, bu preeklampsiya menimcha davlenyasi bor desam ham. Yo'q, uyda o'tirsin, men ham shunaqa tuqqanman, tug'adi deydi. Mana shu orqali ham shu narsa kelib chiqishi mumkin. Iroda qochadi o'shanga, o'shanga kelinni jo'natdi. Rasxoddan qochgani uchun ish bo'pti. Hozir innovatsion texnologiyalar rivojlangan. Hozir ekstrakorporal urug'lantirishlar bor. Sizning tuxumdonlaringiz adashmasam saqlab qolingan va folikulalar bilan ishlab shu orqali bolali bo'lish imkoni hozir har bitta ayol ega. Daje anomaliya bilan tug'ilgan qizlar ham 15-16 matkasi yo'q qizlar ham o'zini tuxumdonlari bilan birga surrogat ona orqali ham bolali bo'lishyapti. Nechta ayollar shunisini bilaman o'shanga umuman tushkunlikka tushmay. Shifokorlar haqida juda ham ko'p negativ gaplar bo'lyapti-da. Biz shifokorlarni yomon deb atashdan yiroqmiz. Bizda xudoga shukr meditsina juda ham rivojlangan O'zbekistonda. Malakali shifokorlarimiz anchagina, lekin ba'zi bir shifokorlar haqida gap ketyapti. Bitta savolim bor edi sizga, iltimos. Surrogat ona orqali farzandli bo'lishi mumkin deyapsiz. To'g'ri. O'zbekistonda hozir yo'q. Lekin shu surrogat onani narxini siz bilasizmi? Hozirgi zamonda yo'q, men bilmayman. Lekin butun O'zbekistonda, Qozog'istonda bor. Qiziqqanmisiz? Qancha? Qozog'istonda, Qirg'izistonda bor, Tojikistonda bor. Bitta uy Moskvada bor. Bitta uy, bir xil ikki xona uy. Bu aniq informatsiya emas. O'shaning uchun men bunaqa qilib targ'ibot qilish kerak emas. Surrogat onalar boshlanishidan 15 ming dollardan yuqori so'rayapti. Surrogat onaga eko programmani o'ziga 5-6 ming dollar ketyapti. U surrogat onani boqishi bor, ko'riklari bor, dorilari bor. Bilasiz qancha? 30 ming, 40 mingga aylanyapti. Adolat qaror topib, kerakli kompensatsiyani sizlarga kim aybdor bo'lsa, o'sha qoplab berish shart. 13-da bo'lgan operatsiya bizga 82 kun Роддомга қатнадик, ҳар куни перевязкага. Перевязкага қатнадик. Сабаб нимада? 82 кун деганда ранаси битти. Сабаб. Нимага? Чоқларини мана шундай тош экан. 3.5-4 см ораси. Мана, уйга келганимизда орқа оёғини орқасида келмайди, бир-бири билан устида турибди. Мароза қийналганми, газак олиб кетмаганига шукр қилди. Мана, пешонасида рана. Bular qaytdan keldi, ikki qat ayolga. Qayerdan? O'sha roddomda tushgan. O'r animatsiyadan chiqqan. Animatsiyadan chiqqanida qotta yara bo'lgan, yana oyog'imda ham xuddi shunaqa yara bo'lgan. Qatdan nima, kim qildi? Biz xabarimiz yo'q, biz bilmaymiz. Nima uchun bitta kesirva qilgan ranasi necha kunda bitadi? Men bilishim bo'yicha 7 kunda bitib, ipi olinadi. Sudmi sud yuribsizlar, muammoni ketidan har safar qaqqadir murojaat qilganingizda tug'ish jarayonini qaytadan eslab qattiq stressga uchrayapsizlar-da. Bu og'ir jarayon. Xuddiki hozir yana bir marta tug'ib, operatsiyada yotib chiqqandek his qilyapsizlar. Siz nima ham, siz ham xuddi shunaqa har safar 1 yil o'tib ketdi oradan. Endi bu yog'iga sekin-sekin ruhiy holatingizni ham tiklashingiz kerak. Bismillahir Rohmanir Rohim. Opa, qizim. Alloh sizlarga sabr bersin. Qatti bir tabib bo'lgan ekan. Shogirdlari bilan bir qabriston oldidan o'tsa, qabristonni aylanib o'tar ekan Muzaffar. Aylanib o'tamizdir ekan. O'zan o'rtadan yo'l bor ekan. Shogirdlari hayron bo'lib ustoz, bu doim aylanib o'tamiz qabristonni. O'rtasidan yo'l bor-ku. Osonroq chiqib ketamiz. Nimaga aylanib o'tamiz deganda xijolat bo'laman.
şu kabristonda yotganlar men sababli kelgan shu yoqqa. Shularni oldidan o'tishga xijolat bo'laman degan ekan. Juda og'ir musibat bo'libdi yosh boshiga. Endi buni oldim ikkita bolasi bo'lgan ala qilmasdi. Birinchi farzandi. Tibbiyot xodimlari ko'zingizni ochinglar. Odam ajratmanglar. Inson ajratmanglar. Xudodan qo'rqinglar. Rahmat sizga aytilgan fikrlar uchun. Shu o'rinda hurmatli teletomoshabinlar, Sog'liqni saqlash vazirligi aynan ushbu vaziyatga o'z munosabatlarini bildiradi. Sog'liqni saqlash vazirligining munosabati. Albatta, birinchi navbatda bunday holatlar to'liq tahlil qilinishi kerak. Bu holatda shifokor aybsiz ekanligi pozitsiyasidan emas. Bu holatga nimalar olib kelindi? Va keyingi bunaqa asorat bo'lganda qanday harakat qilish kerakligi to'g'risida yo'l-yo'riqni topa olish uchun. Masalan, O'zbekistonda 900 ming homilador yiliga ro'yxatdan o'tadigan bo'lsa, shularning 3-4% ana shunday atonik hayotga xavf qon ketishlar bilan va 4 promilli degan 1000 ta tug'ruqqa 4 ta holatda ana shunday bachadon amputatsiyasi amaliyotlari bajariladi. Bu albatta juda og'ir holat. Bu holatda o'sha ayollarimizni sog'ayib ketgandan keyingi psixologik holati ham juda ham og'ir bo'ladi. Bu 5-tug'ruqxonada bo'lgan bu voqeadan keyin biz Sog'liqni saqlash vazirligi zudlik bilan alohida ishchi guruhni chaqirib, bu ishchi guruhda 3 nafar tibbiyot fanlari doktori, professorlar ishtirok etishdi. Ular bu holatni o'rganib kelib, mana shu xonada kengaytirilgan yig'ilish o'sha ayolimiz, ularning qarindosh urug'lari, professorlarimiz va barcha mutasaddi lavozim egalari muhokama qildik. Qattiq muhokama bo'ldi. 5 nafar tibbiyot xodimiga jarima berilgan va 2 nafar tibbiyot xodimi lavozimdan ozod etilgan. Shifokor, hamshira, farrosh barcha choralarni ko'rganligi va bunga mehrini ham berib bu ayolni omon qoldirish uchun harakat qilganini biz bemorni o'ziga ham, qarindosh urug'lariga ham ko'rsata olishimiz kerak. Aksariyat mana bu holatda qilingan barcha harakatlar ayoli hayoti saqlanib qolingan, lekin muomala bo'lgan bu vaziyatga munosabat, loqaydlik elementlari bemorni o'zida va qarindosh urug'larida qilingan harakatlarda xatolik bor degan tushunchani shakllantiryapti. Sen agar bemor ko'rinishingdan, ko'z qarashingdan va birinchi aytgan so'zingdan senga ishonch bildirib va sog'ayishi to'g'risida xulosa qilmas ekan, demak sen shifokorlikni tashlasang bo'ladi. Iroda, sizga aytar so'zimiz, sizning vaziyatingizni biz oson tutmaymiz, lekin hayot davom etadi. Sizga Iroda, sabr tilab qolamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, ba'zi bir shifokorlar bizni tomosha qilayotgan bo'lsalar, Gippokrat qasamini ichdingizmi? Amal qiling. O'z kasbingizga mas'uliyatli hamda e'tiborli bo'ling. Keyingi zarb tokshosida